Assalomu alaykum, futbol ixlosmandlari, e'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Marko Ronaldo Dubai'dan Saudi Arabistoniga yo'l oladi. Cristiano Ronaldo Saudi Arabistonining An-Nasr klubi taklifini qabul qilishga yaqin deya xabar bermoqda Marca nashri. Ispan nashri xabariga ko'ra Dubai'da qishki ta'tilni o'tkazayotgan 37 yoshli Portugaliyalik futbolchi Birlashgan Arab Amirligidan Saudi Arabistoniga yo'l oladi. Ronaldo dekabr oyi oxirida An-Nasr klubi bilan kelishuvga erishishi kutilmoqda. Qayd etilishicha Cristiano Ar-Riyod klubi bilan yillik 200 million yevro maoshli 2025-yilga qadar shartnoma imzolaydi va jahonning eng ko'p haq oluvchi futbolchisiga aylanadi. Ronaldo ushbu haftani ham Dubayda o'tkazadi, keyin Ar-Riyodga jo'nab ketadi. Eslatib bidamiz, 37 yoshli forvard jahon chempionati 2022 arafasida Manchester United bilan amaldagi kelishuvni bekor qilib, erkin agentga aylangandi. U Qatardagi turnirdan keyin 2 kun Madridning Real qarorgohida mashg'ulot o'tkazgan edi. Avvalroq An-Nasrning o'zbekistonlik futbolchisi Jaloliddin Masharipov Tribuna.uz muxbiri bilan suhbatda klubda Cristiano Ronaldoni kutishayotgani va u o'zining 7-chi raqamini aynan Portugaliya uchun bo'shatganini ma'lum qilgan edi. Messining chempionlikdan keyingi posti Instagram rekordini yangiladi. Argentina milliy jamoasining jahon chempionatidagi g'alabasidan keyin Lionel Messini qo'ygan posti Instagram tarixidagi likelar soni bo'yicha rekordni yangiladi. Hujumchining chempionlikka bag'ishlangan postiga hozircha deyarli 58 millionta like bosildi. Messining posti 2019 yanvar oyida chop etilgan tovuq tuxumi suratini likelar soni borasida ortda qoldirdi. Kanalimizning doimiy homiysi sizga eng katta koeffitsentlarni taklif qiladi. Kiring ro'yxatdan o'ting Real Food kodi orqali katta bonusga ega bo'ling va o'z omadingizni sinab ko'ring. Omad silkasi esa doimgidek kommentariyada. Isco Sevilla bilan shartnomani bekor qilish borasida muzokaralar olib bormoqda. Sevilla yarim himoyasi Isco jamoani tark etmoqchi. Tomonlar shartnomani bekor qilish bo'yicha muzokaralar olib bormoqda deya xabar bermoqda Relovo. Oldinroq futbolchi klubni sport direktori Monchi bilan janjallashib qolgani haqida xabarlar tarqalgan edi. 30 yoshli ispaniyalik futbolchi 2022 yil avgustida Sevillaga tekin transfer evaziga kelib qo'shilgan va ular safida 19 ta o'yinda maydonga tushib, bitta gol va 3ta golli uzatmani amalga oshirgan. Uning jamoasi bilan shartnomasi 2024 yilning yoziga qadar mo'jallangan. Liverpool Firmino borasidagi mishmishlarga yakun yasamoqchi. Liverpool va Roberto Firmino o'rtasida yangi shartnoma bo'yicha muzokaralar davom etmoqda deya tasdiqlaydi Liverpool Echo. Qizillar braziliyalik futbolchining kelajagi haqidagi mishmishlarga tezda barham berib, u bilan yil oxirigacha yangi shartnoma imzolashga qaror qildi. Mersisaliklar Firmino kelajagi haqidagi taxminlarni 2023 yilda yangi shartnoma bilan tugashiga umid qilmoqda. 31 yoshli futbolchi joriy mavsumda APLda 7 gol urdi. Bu o'tgan mavsumdagidan ko'proq. Oldinroq Firmino 2025-yilgacha klubda qolishga tayyorligi xabar qilingandi. Juventus Di Mariyaga yangi shartnoma taklif qilishga qaror qilgan. Juventus klubi yarim himoyachi Angel Di Mariya bilan shartnomani uzaytirishga harakat qiladi deya xabar beradi La Gazzetta dello Sport. Futbolchi va klub o'rtasidagi amaldagi kelishuv 2023 yilning 30-iga qadar amal qiladi. Argentinalik yarim himoyachi shartnoma yakunlangandan so'ng o'zining vatanidagi Rosario Central klubiga qaytishni rejalashtirgandi. Ammo Juventus Di Mariyaning jahon chempionatidagi muvaffaqiyati uni Turinda yana bir yil qolishga undashiga umid qilmoqda. Jahon chempionati 2022 finalda Angel Di Mariya penalti ishladi, shuningdek gol urdi. 34 yoshli argentinalik Keksis Nora safida joriy mavsumda 10 o'yinda maydonga tushib, bitta gol va 4ta golga assistentlik qilgan. Mbappe Fransiyaning yangi sardori bo'lishi mumkin. PSG hujumchisi Kylian Mbappe tez orada Fransiya terma jamoasining yangi sardoriga aylanishi mumkin. Le Coupe nashrining yozishicha, agar darvozabon Ugo Lloris terma jamoadagi faoliyatini yakunlashini e'lon qilsa, xuddi shunday ssenariy yuz berishi mumkin. Eslatib o'tamiz, Mbappe 8ta gol bilan Qatardagi jahon chempionatining eng yaxshi to'porari bo'ldi.
Qolaversa ulardan 3tasi Argentina bilan hal qiluvchi o'yinda kiritilgan. Avvalroq Karim Benzema xalqaro faoliyatini yakunlaganda, yana bir fransiyalik hujumchi Antoine Griezmann Lyoris ketsa, yangi jamoa sardori bo'lishi dargumon. Barcelona Depay'ni Newcastle'ga taklif qilmoqda. Barcelona hujumchisi Memphis Depay qishda o'zini APL jamoasida ko'rishi mumkin. Gap Newcastle haqida ketmoqda. Sport S xabariga ko'ra, angliyaliklar bu transferdan manfaatdor va muzokaralarni boshlashga tayyor. Manbaga ko'ra, Barcelona o'z futbolchisi uchun 10-15 million euro so'ramoqda. Eslatamiz, Depay avvalroq Manchester United tarkibida Angliya Premier Ligasida o'ynagan. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video qan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.